Bilamiz deb nimaga aytiladi? Bilamizki, demak yorug'lik nuri elektromagnit to'lqin hisoblanadi. Elektromagnit to'lqinda elektr maydon kuchlanganligi mavjud. Elektr maydon kuchlanganligi mavjudligi sabab unda albatta harakat, ma'lum bir harakat ostida unda magnit maydon kuchlanganligi ham bo'ladi va ularni demak ma'lum bir tartibda harakatlanib qolishi bu yorug'likning qutblanishi deyiladi. Keyingisi ikkinchi bobimiz qutblangan nurlarni tajribada qayd qilish. Bizni demak birinchi laboratoriyamiz mana shu yerda boshlanadi. Chorak to'lqin va yarim to'lqin plastinkalar. Demak dissertatsiyamiz o'quv uslubiy qo'llanma ko'rinishida bo'lgani uchun bizda dastlab ishning maqsadi keltirilgan chiziqli yassi qutblangan nurlarni hosil qilish. Bizim maqsadimiz chorak to'lqin, ya'ni lambda taqsim 4 plastinkalarda yorug'likni qutblangan nurlarni hosil qilish, yarim to'lqin plastinkalarda qisqacha demak nazariy ma'lumotlar keltiriladi. Ushbu chizmada demak manbadan chiqayotgan yorug'lik nuri plastinkadan o'tganda qandaydir bitta demak yorug'lik nurimiz plastinka o'qiga perpendikular ravishda o'tadi. Bu odatdagi nur ma'lum bir burchak ostida burilib va chiqqandan keyin odatdagi nurga demak parallel ravishda o'tgan nur esa odatdagi bo'lmagan nur hisoblanadi. Biz mana shu nurlarni ko'rinishini demak laboratoriyada o'rganib chiqdik. Bizga kerak bo'lgan eksperimental qurilmamiz mana shundan iborat. Demak bu yerda galogen lampa, sariq yorug'lik filtri, demak yorug'likni isitib beruvchi demak issiqlik issiqlik mana bu polarizator polarizator ya'ni qutblash vazifasini bajaradi. Bu yoqda biz lambda taqsim 4 yoki lambda taqsim 2 plastinkani qo'yib ishlatamiz. Bu analizator demak fotoelement ekran va demak asbob to'kish intensivlikni o'lchab beruvchi asbob. Demak yorug'lik nuri galogen lampadan tarqalib demak mana bunga tushadi, ya'ni polarizatorga, polarizatordan qutblanib u mana bu yoqda fotoelementga tushadi. Ya'ni fotoelementda yorug'likni qutblanish natijalari demak hosil bo'ladi. Bu yerda biz 3 ta jadval keltirib oldik. Birinchi jadvalimizda dastlab mana bu qora chiziqda berilgani hech qanday plastinka qo'yilmagan holatda qizil chiziqda berilgan demak grafikimiz lambda taqsim 4 ya'ni chorak to'lqinli plastinka qo'yilgan. Bunda ikkalasida shunday farq bo'lyaptiki, bundagi farqni sababi shundaki mana plastinka qo'yganimizda yorug'lik nuri plastinkaga qisman yetiladi. Shuni hisobiga hozirgi yoqda maksimumlarda farq qilyapti. Biz demak polarizatorni demak olib tashlab mana buni qo'ysak demak grafikimiz ozgina pastga cho'katgan. Keyingi grafikda esa har xil burchakka burib ko'rganmiz, ya'ni analizatorni 0 dan 90 gacha buramiz. Mana shu natijasida grafikimiz turli xil ko'rinishga ega bo'lib qoladi, ya'ni bu yerda farqlar hosil bo'ladi. Demak, keyingi plastinkada rasmda lambda taqsim 2 plastinka. Lambda taqsim 2 plastinkada ham demak 30-45 0 gradus oraliqda o'tishimiz va bunda elliptik qutblangan nurlanishni olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ushbu dissertatsiyamizda asosiy yangiliklardan biri shundan iboratki, biz boyagi sariq yorug'lik filtrini o'rniga shunday 4 ta to'lqin uzunlikdagi 4 xil demak plastinkalardan foydalandik. Birinchisi binafsha 400 nanometrdagi, yashil 520 nanometr, sariq 580, qizil 700 nanometrdagi demak to'lqin uzunlikdagi plastinkalardan foydalandik. Bu maqsadimiz shundan iboratki, demak turli xil to'lqin uzunlikdagi plastinkalarda yorug'likni qutblanish darajasini aniqlash. Shu paytgacha juda ham ko'p o'quv qo'llanma, ya'ni biz o'rgangan o'quv qo'llanmalarimizda bu narsa aniqlanmagan ekan, shu ishga demak ustozimiz bilan birgalikda qo'l urib demak yorug'likni qutblanish darajalarini solishtirib ko'rdik va mana shu qutblanish darajalari intensivliklarning oshishiga qarab o'zgarar ekan. Ya'ni intensivliklar bu yerda ikki xil, ya'ni perpendikular hamda parallel tashkil etuvchilari bo'lib
Bunların farkları, bana şu delta beraber i, tepenikler minüsü paralel. Demek, bana şu form vakali, demek intensivlik ne? Kutuplanış derecesi şu vakali anıklanırken. Demek, bundan şimdi klasik ekip çıkardık ki, intensivlik kıymatı, yani tolkun uzunluğu kança aşıp bara verirse, kutuplanış derecesi ham şunca aşıp bara verirken, tolkun uzunluğu doğru proporsiyonel bu çıktı. Ayanda, her bitti bağımızdan ki, biz ustoz şabırt ortasındaki suhbet bayan kılınken, yani bunun asası maksat şundan ibaret ki, yorulukunu, demek, asasen, bizden oku kullanmamız, bana şu, bütün bir bobni o'qib chiqishda qandaydir misol tug'iladigan savollar, qiyin tushunmovchiliklar bo'lgan joyda, demak bizga ustoz shogird tizimi orqali o'sha bobni to'liq o'qib chiqmasdan turib, faqatgina mana shu ustoz shogird tizimini o'qib, demak kerakli savollarga o'zi muhim savollarga javob olish mumkin bo'ladi. Misol uchun bu yerda keltirilgan mana shu bobda, ya'ni ushbu bobda, ikkinchi bobda bayon qilingan nazariy ma'lumotlar asosida ustoz shogird ustozga savol beradi. Misol uchun aytyapti bu yoqda, anizotrop kristaldan, demak, ikkilamchi sinish hodisasi, murakkab, demak, yorug'likni qutblanish hodisasiga tegishli, demak, chuqur ma'lumotlarga ega bo'ldim. Shu o'rinda menda bir qator savollar tug'ildi. Shogird ustozga beryapti, bemalol savol berishingiz mumkin, javob berish bizning vazifamiz deyilyapti. Shogird savol beryapti. Bizda hozir grafikda g'ayrioddiy va oddiy nur haqida, demak, so'z ketdi, ma'lumot berildi. Shu haqida ma'lumot bersangiz chuqurroq deb savol bergan. Ustoz javob beryapti. Demak, kristalga tushayotgan yorug'lik nuri chiziqli qutblangan bo'lishi kerak. Albatta, odatdagi nur va odatdagi bo'lmagan nur chiqish uchun va kristal anizotrop xossasiga ega bo'lishi kerak. Odatdagi nur geometrik optika qonunlariga, demak, to'la amal qiladi. Odatdagi bo'lmagan nur esa u qonunlarga bo'ysunmaydi. Ya'ni sinish qonunlariga bo'ysunmaydi deb. Xulosa qismiga o'tdingmi? Deb ketyapti. Mana bu ikkinchi, demak, tajribamiz. Namoyishlar tajriba markazida bajardik bu qurilmani o'zimiz yig'ib. Xulosa. Demak, bizning magistrlik dissertatsiyamizni xulosasi shundan iboratki, mavzu asosida, demak, dastlab ma'lumotlar yig'ildi va ularni tahlil qilib, biz mana shu yorug'likni qutblanish hodisasiga tegishli qonuniyatlarni o'rganib chiqdik va shu asosida ikkita laboratoriya ishi bajarib, mana shu ikkita laboratoriya ishini, demak, o'quv qo'llanma ko'rinishida, yangicha o'quv qo'llanma ko'rinishida yaratdik. Buni ko'rinishi shundan iboratki, har bitta bobdan keyin, demak, ustoz-shogird tizimi keltirilgan va lambda taqsim 4, lambda taqsim 2 plastinkalarda yorug'likni qutblanish, elliptik doiraviy qutblanish, demak, nazariyasi laboratoriya asosida, demak, bajarilgan. İlk bor, demak, mana shu adabiyotlarda uncha kam uchraydigan yorug'likni qutblanish darajasini o'rganib chiqdik. Ya'ni bu aytganimdek, to'rtta plastinkalarda, to'rt rangli plastinkalarda yorug'likni qutblanish darajasini o'rganib chiqdik. Demak, yangicha yondashuvga asoslangan ustoz-shogird tizimi ishlab chiqildi. Albatta, bunda maqsad shundan iboratdiki, mana shu laboratoriya ishi, ya'ni dissertatsiyani umumiy holda o'rganishda, o'quvchilarga o'quv qo'llanma sifatida berishda, ularni o'zlashtirishiga, nima deydi, yangicha yondashuv asosida ularni yana ham yaxshi o'zlashtirishga imkon beruvchi qo'shimcha sifatida kiritdik. Demak, fizika o'qitiladigan bakalavr ta'lim yo'nalishlariga, nafaqat bakalavr yoki aytishimiz mumkin, umumta'lim maktablarida yuqori sinflariga tatbiq qilishimiz mumkin. Buni biz sinov tariqasida Sirdaryo viloyati Guliston tumani 17-chi umumta'lim maktabida bu dissertatsiyamiz sinovdan o'tkazildi. Mana shu laboratoriya ishlari qisqacha, demak, maktablarda, yuqori sinflarda sinovdan o'tkazildi va dissertatsiya ishimizda oxirida ma'lumotnoma keltirilgan. Maktab o'quvchilari hamda ustozlar tomonidan ijobiy kutib olindi va nima desam,
Yaxshi amalga oshirildi. Sinovda. Bo'ldimi? Adabiyotlarni ko'rsang. Biz adabiyotlar. Bunga kiritilmagandi. Har bitta bobda. Yo, nashr qildingizlarmi? Ha, yo'lda. Tezislarimiz ikkita chiqqan. Birinchisi o'sha fizika fani rivojida istedodli yoshlarning o'rnida fizikaning kristall optikasi bo'limini o'zlashtirishda namoyish tajribalari innovatsion yondashuv asosida talabalar ijodiy qobiliyatini rivojlantirish. İkincisi Habibullah nomidagi demak fizika fanining fundamental rivoji. Savollar kimdan bor? Menda bor savol. Bu Germaniyada olib kelingan tar ustanovka, qurilma, bu sizlar qanaqa o'zgartirishlar qildingizki, shtabni nima qilish uchun? Chunki 10-chi yillarda laboratoriya ishlar studentlar bajardi, o'sha qurilmadan qanaqa o'zgartirishlar qildingiz, shtabni nima qilish uchun? Qilgan asosiy yangiligimiz shundan iboratki, mana shu qurilmada asosan sariq lampa ishlatiladi, ya'ni sariq yorug'lik filtri ishlatilgan. Filtr ishlatilgan. Biz binafsha, yashil, sariq va qizil mana shu to'lqin uzunliklarini o'zgarish hisobiga qutblanish darajasini o'rganib chiqdik. Mana shu yerda bizda o'zgartirish kiritganimiz shu bo'ldi, yangilik. Rahmat. Bormi savollar? Yo'qmi? Anizotropik kristal deyiz. Bu qanaqa kristal? Anizotropik kristal deganimiz bu barcha yo'nalishlarda demak xossalari turli xil bo'lgan kristal. Izotrop bo'lsa-chi? Izotrop bo'lsa bir xil. Bir xil. Endi oddiy savol bo'ldi. Mana aytdingiz yorug'lik elektromagnit to'lqinlardan iborat. Shuni doskaga chizib bering qani, elektr tashkil etuvchisi qanaqa, magnit tashkil etuvchisi qanaqa? Demak, mana bu tabiiy yorug'lik elektr maydon kuchlanganlik vektorlari. Endi magnit maydon kuchlanganlik vektorlari esa har bitta demak mana bularga perpendikular ravishda chiqadi. Aytaylik mana bu doska tekisligida chiqishi mumkin. Har bittasini yo'nalishiga qarab qarama-qarshi, ya'ni bir-biriga o'zaro perpendikular yo'nalishda qash vektor chiqadi. Oddiy tushunib bo'ladimi? Mana mana bunday. Ha, o'sha desiz. Mana qash. Ye. Demak, lambda taqsim 2, lambda taqsim 4 dedik. Demak, har bir monoxromatik to'lqin uzunligi bilan qilayotganda alohida o'sha anizotropik kristalni o'lchamini shunaqa qilib oldingizmi? Lambda taqsim 2 qo'ydim, lambda taqsim 4 qo'ydim. Mohiyati shundan iboratki, lambda taqsim 2 o'zi lampadan tabiiy yorug'lik chiqadi. Keyin polarizator qilsa qutblantiriladi. Undan keyin elliptikmi, doiraviymi, chizildi qutblangi bo'lishi uchun lambda taqsim 2, lambda taqsim 4 ni tekshirib ko'rishadi. Har bitta nimada. Kristalni shunaqa oldingiz. Yo'q, kristal yo'q, yo'q, kristal yo'q bitta. Yo'qmi? Yo'q. Kristal yo'q. Ikkinchi laboratoriyamizda kristal bor lekin. Anizotrop kristal. Savollar bormi? Bo'lmasa ilmiy rahbari kasaliga, ilmiy rahbar bo'ldi, kafedra mudiri bo'lib ishlagan endi Ramazon Asqarjon. Tayyor. Qizimiz o'zimizni bakalavr tugatgan. Juda aqlli, haligi juda ham haligi ilmga qiziquvchan. Chunki har bitta o'sha qadoshan bilan men oldinlari kirgandi suhbatda o'sha laboratoriyada berilgan topshiriqlarni a'lo daraja bajarganligini guvoh bo'lganman. Mana shu o'sha bergan ishlarida asosan magistrimizni o'zi bajarganligiga guvoh bo'lganman. Mana shularni inobatga olib, men bir qizimiz chaqadoshan aytgan gaplariga qarab turib, aloqa qo'ydi, baholayman. Fizik yo'nalishi bo'yicha magistr darajasini olishga loyiq deb qo'yilgan. Hey, Zokir akam kim? Ha, ishga ikkita chaqirishchi. Ikkala chaqirishchi shu yerda, marhamat Qurbonov birinchi chaqirishchi. Azamat aka tayyorlanib turing. Zokir aka. Zokir aka, Zokir Azamat. Assalomu alaykum, hurmatli rais va kengash a'zolari. Mana bugun biz Yuray va Abinaxonning bir chiroyli ma'ruzasini eshitdik. Haqiqatda hozirgi kunning eng dolzarb mavzulardan biri deb qaraymiz, chunki
Bilamiz ki prezidentimizin birinci prezidentlik kullardayı talimge bulgen yeti var. Bekliyaz oldu da, şundan başlandı da, birinci kullarda şu talim, talim, talim. Şu gün geçe talim bitti. Talimde zemin edince terbiye, talim, terbiye hakkında getirdi. Lekin bunu zemin edip bir tanesi yoktu ki, oku edebiyatlarını yaratır. Qatar o'sha oliy majlis murojaatnomalarida o'sha oliy ta'limni rivojlantirish chora-tadbirlarida maktabni o'sha rivojlantirish tadbirlarida hammasida o'quv adabiyotlarini yaratishda ham hozirgi zamonga to'g'ri keladigan yangi avlod o'quv adabiyotlarini yaratishga qaratilgan. Men o'ylaymanki, bu qizimizning ishi ana shuni rivojlantirishga manimcha ilk bor qadam bo'lsa arzir degan fikrni aytmoqchiman. Endi mazkur dissertatsiya haqida gapiradigan bo'lsak, e'tibor beradigan bo'lsanglar, optikani ana shu qutblanishga oid bo'lgan umumiy, masalan, o'quv eksperimentlariga bag'ishlangan. Nima deganda o'quv eksperimenti deganda biz o'sha nazariyasi ishga kirib ketadi, laboratoriya eksperimentlari hamda namoyish tajribalari. Ana shu nuqtai nazardan mazkur magistrlik dissertatsiyasiga kirish 3'te bak, 14'te paragraf olası adabiyatı röhkatıdan ibaret bulup 65 yedini tashkil eder. Kırış kısmında magister dissertasiya mavzusunun asaslanışı, onun darzabligi, tahkikatın obyekti, tadqiqotning predmeti, tadqiqotning maqsadi ve vazifeleri, masalları, farazları, tadqiqot mavzusu bu işe adabiyatla şarkı verilgen. Dissertasiyanın birinci babı, elektromagnit tolkun nurlanışının hastalığı diye bağlanır. Bunda yorulgu nurunun fosforkuları ve elektromagnit tolkun tabiatı hakkında Maxwell nazariyası yutuğu ve çekerelen geldiği, tuplan geldiği yorulgu nurlar olan hastalığı açıp verir. Dissertasiyanın ikinci babı, kutuplangan nurlarda tacirbede kayıt kılış diye bağlanır. Kutuplanışa ait nazari malumotlar, tacirbe otozunun gerekli cihazlar, tajribani o'tkazish tartibi, olingan natijalarni hisoblash, tajriba davomida yo'l qo'yilgan xatoliklarni hisoblash hamda ularning sabablari tahlil qilib berilgan. 3-chi bobda esa yorug'li nurining ikkilamchi sinish hodisasi tajribada qayd etilgan nomlanib, 5ta paragrafdan iboratdir. Mazkur bobda yorug'li nurining ikkilamchi sinishini namoyon qiluvchi tajribaning maqsadi, mavzuga oid nazariy ma'lumotlar, kerakli jihozlar, tajribani o'tkazish tartibi, natijalarni qayd qilish va hisoblash bo'yicha ma'lumotlar berilgan. Tajribaning asl mazmuni ochib berilgan. Asosiy mazmun ana shu. Shunday dissertatsiyani har bobining mazmun bilan tanishtik, iloji bo'lsa talaba haqida gapiring. Birinchi bo'lganim uchun men ochib beryapman. Oxirgi bobida xulosalar foydalangan adabiyot haqida ketgan. Haqiqatda ham magistr dissertatsiyasi maqsadidan kelib chiqib, quyidagi basablar to'liq amalga oshirilgan. Asosiy ishimiz ishlari mana shundan iborat. Yorug'likni kutublanish hodisasiga tegishli qonunlarni tatbiq qilingan elektromagnit to'lqin nurlanishining to'lqin uzunligi 4 qator mana shu lambda taqsim 2 lambda 4 mana shu plastinkalardan foydalanilgan va nihoyatda ana shu izotropik va antizotropik moddalarda bo'lgan modda ayniqsa antizotropik moddalarda bo'layotgan hodisalar o'rganilgan, ularni namoyish tajribalari berilgan. Va shu asosida noananaviy yangi avlod o'quv adabiyotini yaratishga ilk qadam qo'yilganki, bu adabiyot noananaviy ko'rinishlar birinchi bor menimcha yaratilishi. Men o'ylaymanki, haqiqatan mana shu dissertantimizni, ya'ni magistr dissertantini yutug'i mana shundan iboratdir. Shunga qaramasdan yorug'lik bir qator masalan kamchiliklarni ko'rsatish mumkin. Yorug'likning qutblanish hodisasiga oid tajribalarni interfaol texnologiyalarni qo'llab, dars ishlanmalar berilganda ishning saviyasi nihoyatda yuqori bo'lar edi. Joyda endi xatoliklar bor, rahmatlar. Lekin bu kamchiliklar magistr dissertatsiyaning ishining qiymatini kamaytirmaydi. Ushbu magistr dissertatsiya mustaqil bajarilgan bo'lib, magistr dissertatsiya nizom asosida shakllantirilgan. Magistr dissertatsiyani himoyaga tavsiya etaman va uni yuqori baho bilan baholashga loyiq deb hisoblayman. Chunki bu qizimiz ishlarini mustaqil bajargan va o'zim ishtirok etganman. Mana namoyish tajribalari bo'yicha, menimcha namoyish tajribalariga bir boy eksperiment qo'shildi. O'ylaymanki, bu o'rta maktabda ham, mana hozir solishiga maktablar kelyapti, kelayotganda ularga ko'rsatishim mumkin. Umuman olganda talabalarimiz ham bakalavr, magistrlar ham ana shu eksperimentlardan laboratoriyada foydalanish mumkin. Shu nuqtai nazardan bu qilingan ish nima yuqori saviyada baholanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qani javob berasiz, bitta kamchilik masalan. Qisqa savol bo'lsa ham gapirsa, o'sha yangi ishda kamchilik to'g'risida. Buni aytib o'tdim. Interfaol metodlarni
Ne olursa ülkeme kalıp, ben özü maksadım doğrudu. Virtual laboratoriyanı ham bir gelikte koşup yaratış. Ayrım sebeplerine göre ülkeme kalıp. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, professorlar, komissiya a'zolari. Men shundan boshlaymanki, o'zimizni fizika fakultetini oxirgi yillarda kuzatib borayapman-da. Mana shu materialni texnika bazamiz yaxshi bo'lmasa, ancha qiynalamiz. Ancha o'zgarishlardan keyin faqat odamlar harakat qilib, o'zimiz yasab o'tgan ustanovkalarda ishlar qilib, shu fizika qonunlarini studentlarga to'g'ri tushuntirsak, ilmiy ishini to'g'ri olishi mumkin. Shulardan biri shunga yo'naltirilgan laboratoriya ishlarini, ma'ruza ishlarini yaxshi tushuntirishi optika sohasidagi qutblanish bo'limiga bag'ishlangan leksiyalarni yaxshi tushuntirishga, shu bo'limni rivojlantirishga, buni natijasi shu sohadagi ilmiy ishlarni hamma odam o'zini yuqori saviyada bajarishga bajarilgan desam bo'ladi bu ishni. Danny moment. Потому что kechirasizlar ruslarga o'tib ketaman. Endi hozir men ko'pchilik magistrlarimni, bakalavrlarimni ishlab ko'rdim. Ko'pchilikni bir yil, ikki yil o'tgandan keyin chetda ko'p polarizatsiya sveti sen etolmaydi, chetda ko'p turmalansa etolmaydi. Shuni maqlashlash, tajribani to'g'ri olish uchun mana bu как раз laboratoriyada qilingan, kafedrada qilingan bu ish qizimiz ancha seriozni podxod qilganda men ko'rib turibman, dissertatsiyada tajriba qurilmasi qilinib, shundan natijani olib, shu asosda o'zlarini odam bilimlarini hammasini ko'rsatib, o'quv uslubiy metodik anaqa yaratilgan. Men o'ylaymanki, buni kichkina qilib fizika fakultetidagi, chunki optikani eng nozik bo'limi bu. Как раз bu teor fizika ham borib taqaladisan bo'ladi. Men ishlaydigan bizani sohadagi galografiya taqaladi. Chunki galografiyada polarizatsionniy galografiya sohasida institut kibernetika Gruziyada yaxshi galogrammalar olingan edi. Hammasi polarizatsionniy galogrammalar. Shuni chunki biz o'zimiz qilmagan edik bu sohada. Men o'ylaymanki, bu kachistosiga bog'liq. Hammasiga mana hozir ko'rgan natijalar ko'rib turibsizlar, tajribalardan olib ko'rsatilyapti. Xatoliklar bor, ozgina bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu tajribada qilman o'ylaymanki, bu ish yaxshi qilingan. Xohlardimki, mana shu ishni hamma kadrda o'qiyotgan studentlarga optika bo'limini o'tayotganda shuni tanishim, bunda tajriba qilish kerak. Shunda ko'p narsalarni o'rganishi mumkin. Nima deydim? O'zini bilimini mustahkamlash mumkin. Dissertatsiya ishi o'quv uslubi qo'llanma ko'rinishiga ega bo'lib, 62 betdan, 11 ta rasm, 3 ta jadvaldan tashkil topgan. Ilmiy yutuqlardan biri tavsiya etilgan adibalar har bobdan keyin ko'rsatilgan. Dissertatsiyaning birinchi bobida yorug'lik nurini korpuskullar va elektromagnit to'lqin tabiati, Maxwell nazariyasi, yutug'i va chegaralangan qutblangan yorug'lik nurlar bilan xoslari bob bo'yicha xulosalar bayon qilingan. Ikkinchi bobida qutblangan nurlarni tajribada qayd qilishga oid nazariy ma'lumotlar tavsiya o'tkazish uchun kerakli jihozlar, tajribani o'tkazish tartibi, olingan natijalarni hisoblash va tajriba davomida yo'l qo'yilgan xatoliklarni hisoblash hamda uni sabablarini tahlil bayon qilingan. Dissertatsiyaning 3-chi bobida yorug'lik nurining ikkilamchi sinishini namoyon qiluvchi tajribani maqsadi, mavzuga oid nazariy ma'lumotlar, kerakli jihozlar,
tecrübeni utkacılık tartışma neticeler kayıt kılışı var. Hesaplanış bu için malumatlardan bayan kılıngan. Üç müddetse de olmayan muhum ve talim sahası bu içi, talim sahası bu içi, zarur bulunan kuyduğun neşen Allah'a da kayıt kılış mümkün. Yarılık nurunum, şahara tolkun uzunlikdeki, yarım tolkun uzunlikdeki plastinkiler yordamıdan tızıklı, doğravi, hem de elliptik, elliptik tıplanış konuniyatlarının organları mahsus eksperimental kurumlar yordamda uşu uşbu kutuplengen nurlanı alışını usulübiyyata tavsiye kılıngan. Natiba neticeler alıngan. Anizotrop kosaga ega bo'lgan kristaldan tizikli kutuplengen nur tushganda kristaldan o'tgandan keyin ikkinchi sinishi, ya'ni odatdagi va odatda bo'lmagan nurlarga bo'lish qonuniyatlari xarakterlovchi namoyish tajribalari ishlab chiqilgan. Ushbu o'quv uslubini qo'llanma yorug'likni qutblangan hodisasiga tegishli qonuniyatlarni o'rganishda o'quvchi va talabalar tomonidan o'zlashtirish innovatsion yordamida shu asoslangan ustoz-shogird tizimi ishlab chiqilgan. Talaba haqida gapiring. Kim to'g'ri? Третий раз мы слушаем это вещь. Kim to'g'ri? Kratko. Bahala bizim haqida gapiring. Bu ishni o'rganish uchun shuni masalish bor. Mana o'zlari chiqib gapirdilar. To'lqin juda chiroyli gapirdilar. Mazmun. Qancha qancha qaror. Kamchilik to'g'risida gapiring. Ish to'g'risidami o'zlar to'g'risida? Kamchilik. Men o'zlarni kechirasiz. Yaqinda tanishdim. Men bu kafedrada kim ko'rishgan bizga? Men bilan tanishdim desam bo'ladi. Men litsenziyamni yetishdim menga. Shu ishni tanishib chiqdim. Men yetdim hozirgi problemani. Men umuman mana shu fakultetda hozir ko'pchiligim bilan ishlayapman, optika kafedrasidagilar, boshqa institutlarda. Hamma odamda o'quvchi, magistrlarda, aspirantlarda ham bu qutblanish jarayonini o'qigandan keyin institutni qolib ketgan. Bu понятие, buni полностью. Поэтому я хотел бы, чтобы они все закрепляли свои знания полностью полученными лекционными материалами. Они самостоятельно сами учились, самостоятельно могли бы эксперименты проводить. Поэтому наша главная задача учить их, чтобы смогли понимать проблему и могли бы проводить экспериментальную работу по выяснению вот этих проблем, которые есть в этом направлении. Men kechirasizlar rus tiliga o'tib ketdim. Men xohlardimki, bizlarning qizlarimiz, mana qizimiz turib javob beryaptilar. Hammasi hozir yuqori bilimli bo'lsa, bundan keyingi bizlarning farzandlarimiz ham hammasi yuqori bilimli bo'ladi. Shuning uchun dissertatsiya olingan natijalar, abiyoma hammasi to'g'risida gapirdim. Endi olingan natijalarni mana boy etildi. O'sha tajriba qilingandan keyin xatoliklar ko'rsatilmagan hali olingan grafiklarda. Endi buni o'shani ko'rsatsalar bu keyinchalik qilayotgan ishlarida shu narsaga ahamiyat berish kerak. Ko'p dissertatsion ishlarda man umuman hammaga tegishli bu narsa. Bularga ham shu jumladan xatoliklarga ahamiyat berilmagan. Shularni to'g'rilashimiz kerak. Endi eng kerakligi shu qutblanish darajasi yorug'likni to'lqin uzunligi bog'ligi bu yerda ko'rsatilgan. Bu ham yaxshi nishona bilan ishlaridan bo'lyapman. Umuman olganda bu kamchiliklar uni umuman qo'yilgan maqsadga ta'sir qilmaydi. O'ylaymanki, bu ish yaxshi bajarilgan. Ularga omad tilayman. Sizlardan so'raymanki, bu ishlarni yana ham tahrir qilinglar. Men xohlardimki, yaxshi-yaxshi publikatsiyalar Xudo xohlasa bo'ladi. Jo'ray javob berasizmi? Jamchiliklar biz mana shu kutublanish darajasini o'rganganimizda hozir ustoz aytdilar, kutublanish darajasini o'rganganda shu grafikdagi xatoliklar, kamchiliklarni hisoblashda ham kirib ketish kerak edi deyilgan. Biz ularni chetga surib asosiy ishni maqsadiga o'tib ketib qoldik. O'shanga e'tibor qaratilmagan.
Hatalı karatılmayan geldi. Şok ettik. Yani uzları daim et kurtarırlar. Hatalı karatılmayan. Hatalı karatılmayan. Demek bu nizgi olur. Doğrular. Kayıta işler tutan. Bulmasa yakıla uçsa. Merhamet. Avvalambor meni mana shu darajaga yetishimga sababchi bo'lgan eng birinchi navbatda ota-onamga avvalo rahmat aytaman. Ular sabab men mana shu yerda turibman va ustozlarimga meni fizika faniga qiziqtirgan domlalarning barchasiga universitetda domla ta'lim bergan, Guliston davlat universitetida o'qigan barcha ustozlarimga Milliy universitetda o'qigan barcha ustozlarimga rahmat aytaman. Ilmiy rahbarim Shavkat Otajonovga alohida rahmat aytaman. Sog'ayib ketsinlar. Shu o'rinda kafedramizdagi barcha domlalarga ham rahmat aytib qolaman. Dissertatsiyamizda bo'ladigan kamchiliklarni to'g'rilashga harakat qilaman. Bundan buyog'iga o'quv qo'llanmani ustozimiz bilan birgalikda chiqarib, kamchiliklarni to'g'rilab chiqarishga harakat qilamiz. E'tiboringizlar uchun rahmat. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.